Yo, barchaga salom, akalar. Birinchi qismni aktivini biz ko'rdik, нормальный, va ikkinchi qismni ham olishni boshlab yubordik. Qani bo'lmasam ketdi hamma ish ishiga. Mana uyimizni ko'rdinglar, do'stlar, o'zinglar. Bu uyimiz ham чёткий chiqdi. Bu yoqda mana hamma har xil ishlar bilan, nima edi, Kiaromi, Kariyojon mollar qamash bilan, hamma har xil ishlar bilan shug'ullanyapti. Man Ukasi esa mollarni ukasi bilan bor. Man esa manbetlarni ozgina ochib, to'g'irlab olishim kerak. Salom, do'stlar, bugun Ashura kuni bo'lgani uchun bu videoni chiqarishga qaror qildim. Bugungi videomizda maza qilib выживание qilamiz. Do'stlar, bu videoda kechroqqa yaqin ikkinchi qism ham chiqadi. Ya'ni Orolda выживание serialimizni yangisini oldik. Qani, do'stlar, Orolda выживание emas, короче, выживание serialini yangisini oldik, do'stlar. Uni ko'rish niyatinglar bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Kechroq, xudo xohlasa, unisini ham chiqaramiz. Zerikib qolmasanglar bo'ldi. Sizlar mayli, ovqat berib yuboringlar. Xo'p, mana bu yerda ovqat qo'yib ketgandim, pishib o'tib ketibdi-yu. Ey, блядь, Znaboy quraylik. Ey, nima, narvon olib kelinglar, Olib narvon. kelaman man hozir. Oh, baby. Oh, baby. Baby. Way down we go. Qo'shnimizni oldiga chiqish uchun. Mana bundoq qilsak, O, как раз палка bor, mana narvon yasadim. Topor yasaymizda. Qo'shni, Buni bu qo'shni, qanisan? Qo'shnini o'margani keldik. Nimasi bor ekan qo'shni? Hamma nimasi bo'lsa olinglar. Hey, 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 hey. Men qochiraman. Shaxsiy Qo'shni, uylar. unaqa qilma. Hech narsa hech nima yo'q. Qo'shnini uyiga yo'l ochib qo'yamiz. Ya, rahmat. Omborxonamiz Qo'shni ham yaxshi chiqdi. davrimizda maza qilsin. Ha, omborxonamiz zo'r chiqdi. Ha, Ha, zo'r, zo'r. Bittaga Uydan ham suramiz, Akbar. omborxona zo'r chiqdi, kim bildi? Bittaga suramiz, Akbar. Mana bu uy keyin. Sur. Ey, uzr, uzr. Bittaga Yo'q, surildi yo'q, mana. yo'q. Me. Yomg'ir o'chgan. Yo'q. Bizda yomg'ir yo'q. I? Ha, sizlarda. Sizda yo'q. Oppa. Bizda ham yomg'ir yog'mayapti. Ikkita jon bilan. Ey, kim shu? Kim mana? Ey, orqangda creeper, creeper. Yo'q, блядь. Yugurolmay qoldim. Yarimta jon. Nima bunaqaman? Yarimta jon, хуйня, yarimtani yarmi turibdi. Kattaroq bir shaxta ochilib ketdi bitta. Даже yugurolmay ham qoldim. Yo'q, блядь. И топор. Hamma броня qo'ygansanlar, moli bilan biladi. Броня nima kerak bor bu yerda? Meni o'ldirib yuboringlar, ey, yarimta jonim bor o'zi. Qayerdasan? Man ko'kshimlimi bu yoqqa? Ko'kshim. Qotillarni bazadan haydaymiz. Bir bahona edi deb turib, ey, qotillarni yo'qotish uchun deb turib. G'oyat. 100 ta jon bilan. 100 ta jon aytgancha. Ye. Mana bu yerdan kimdir yo'l ochib qo'yibdi. Shamol o'ldi. Shamol. Jamaljon, bu yoqqa chiqdi. Oo, zo'r chiqdi o'zi. Mana bu yerda qo'yib qo'yaylik. Uy, tushunmadim. Tushunmadim. Tushunmadim man hozir. Uy, mani ag'darib yubordim pastga, tushunmadim. Qani, qani. Ketdi omborxonaga. Qaychi bilan qo'ylar junini olaylik. Ha, rostdan ham. Omborxonada mani uyimga aytyapsanlar hali. Iya. Endi bilyapti. Biza boydan beri shuni aytib yuribmiz. Balkon ekan, balkon ekan adashamiz. Ha, toza havodan bahramand bo'ladigan joy. Ha, o'zi to'xta. Balkon nima kerak bor bu yerda? O'z uyimizni hamma yog'i ochiq. Xo'p, mayli. Balkonchamiz yaxshi chiqdi. Omborxona. Hop. Baliq omborxona. Mana endi bular juni qachon o'sadi? Baliq hidi desa, Ozod endi dedim. Oh, baby, oh, baby, Oo, nima? Yog'ochinglar bo'lsa beringlar. Nimaga? O'zimizda yo'q u. Nimaga bo'lishi mumkin? Kravat Bor yasagan. narsamiz bor aka. Ha, Bermayman. kravat yasaganim. Kravat uchun mayli beramiz. 34 ta bor ekan, ma. Mana shuni ol. Tasha. Bo'ldi, hozir hamma kravat yesib yuboradi. Shuni olib qo'ysak. Bitta. Nimalar bor yana kerak menga? Ikkita Bitta. Uchta. Qizil kravat meniki, aytib qo'y. Ko'rsak, sabzilarimiz hozirchalik VIP. Salkam VIP. Zombidan tushgan sabzilar yaxshi foyda olib keldi. Sabzini o'zini ham Tosh eslatadi. tuzatib qo'ysam nima qilaman? Nima? Sabzini tugatib qo'ysam nima qilaman hozir? Yo, sabzini endi tugatib qo'ymagan deyman, bitta ozgina qolgan o'zi. Mana Hozir Unda balki ko'paytirib olish kerak. Juda ham ko'p ekish. Salkam VIP. Hozir 12 ta ortiqcha bor. Men bitta 5 tami shunaqa ekib qo'yganman. Go'sht pishirib yeyman, maza qilib go'sht pishirib yeyman. Bitta dam olib boramizmi? Gulxonni atrofida cheydirlar bilan takib. Hamma kelsin. Mana go'sht pishyapti. Davay kelinglar. Cheydirim yo'q olay. Hammaga ovqat. Kelinglar, kelinglar, hamma o'tirsin. Bu yerda yaxshi natijalar. Hozir. Takoy qo'nog'irda. Mana bu yerlar man to'g'ri emas, kerak emas qumlarni olib. O, mana bu yerda, o, yana ovqat bor ekan. Cheydircha yonsin endi, cheydircha. Qilaylik. Kimdir time setni terordimi? Yo, time setni tergani yo'q. Bundoq bo'lsa. Tun qilinglar, tun qilinglar bolalar. Kun. Ey, mazeni qochiraman. Voy, pidarazlar. Men o'ldirganim yo'q, o'zing ko'rding. Noni ber daraxtimni. Qanaqa daraxt? Olgan hamma daraxtingni ber. This is the end. Ber dedim. berdim-ku. Qayerga qochasan? To'xtab tur, eslab olay. Minnat qilyapsanmi deb boshlab ko'madi. Men buni halol topganman, tushundingmi? Kim senga harom topgan? Yo'q, harom chopsa ham bo'ladimi? Ha, qanaqa yo'l bilan? Kim keks pishiradi? Kimdir meni eshityaptimi? Ha, eshitamiz, eshitamiz. Ha. Alfa, alfa. Ha, bitta to'rtta paket qo'yib ketishibdi. Shu Endermanni ko'ziga qarab qo'ydim. Sen qaramading, sen nagli urding. Do'stlar, mana Bilolmayapti. kim obuna bossa, mana shuni любой bitta odamga aniq qilishimiz mumkin. Mana shu Bu bitta odamni mazini qochiraman hozir. Любой bitta ko'ngilli kommentda yozib qoldirsanglar, keyingi videoda xuddi shuni qilamiz. Oh, baby. Oh, baby. Way down we go. We're down, we go, we're down, we go, so we're down, we go, ooh, way down we go. Beramiz. Ikkitasiga. Molla ochida o'lmasa kerak. Ularning Bo'ldi ana. Qo'llarimiz вообще ko'p bo'lib ketdi. Uyingini olib qo'ying qo'ylar. Bizini anaqa yasaymiz. Gilam. Qo'y, sakrab bo'larmikin mana shu yerdan? Negadir sizlar tez yuryaptimi? Kompyuterlarni o'yinda. Yo'q. Bir yaxshiyam suvim borligi biladi, lavaga tushib ketdi. Nimaga haligacha Nezerga bormadik? Maqsad Nezerga borish qiziq emas. Bo'pti, Da, xayr, da. qutulardik. Ha, yo'q, to'xtanglar endi. Oh, Endi Akbarga videodan ham tashqari ham kerak. o'ynaymiz bunda. Videodan tashqari ham o'ynaymiz bunda. Bo'pti, kelinglar, xayrlasha olinglar. Uy, Akbar cheaterni qarang. Uy. Ha. Qotib qoldi. Yo, bu cheater emas, bu internet. Cheatni nomi internetmidi? Bitta kellar. Birinchidan bedvars video olish kerak edi Akbarga. Keyin maza qilib bedvars o'ynay olamiz. Nima deysizlar? Ha, hozir. Man lyuk yasayman-da, man bu yerga qo'yaman. I narvon ko'proq yasashim kerak. Tabriklasanglar bo'ladi. Nihoyat o'zimni almazimlarimni topdim. Bunga hammasi nima sabab? Bunga hammasi nima sabab? X-ray sabab. Men almaz topdimmi, demak u X-ray. Hozir chiqqanimda balki qo'shib yurgandirman X-rayni. Kim bilib o'tiribdi, to'g'rimi? Seri kimi kravat edi? Kesin, ola qoldim. Mana. O'ynashmang yigitning omadi bilan. Jonga tegdi shu omad. O'ynashmang yigitning omadi bilan. Ber, ber. O'ldiraveraman, ber seni. Ko'zdan ketib boraman. Izmurundga nimalar qilsa bo'ladi? Faqat qishloqi bilan savdolashsa bo'ladi. Ha? Bilan. Anu nezirit aslahasi sehrlasangiz bo'ladi. Anu qilsa bo'ladi, sehrlamaydi. Yaxshiroq, chiroyliroq qilib beradi. Bezak. Akbar, daraxt berib yubor, как раз kelib qolding. Yoki yop bor. Kairoda. Yop bor shu. Ketdim men. Shaxsga borib olib kelaman. Ketdim, ketdim deydi. Oy, давай, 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 Akbar. Uloqo. Anqayib turma. Hozir biz ko'z sikamiz. Toshimiz как раз bor. Mana shu krovatlarni hozir chiroyli qilib yopamiz. Xo'p, tayyor. Endi krovatlar kimni spawneri buzilsa xap bo'lmaydi. Chunki buzilmagan bo'ladi. Sizlarga ham Xudo insof bersin. Ya kimni meni o'ldirib yubordi? Qiziq. Bolalar, yoninglar TP qilsin, kimdir yoniga TP qilsin, tashqaridagi odam. Tepa. Uydagimi, farqi yo'q. Kimdan u bor? Menda nima ekan? Kristal, TP qiling yoningizga. От души, от Kratga osib души. qo'yinglar kratga. Nima bizni uy kattayib ketibdimi? Yo'q, Meni ham gilamlar qo'y, meni paydo ham qo'y. bo'ldi. Qochib tur, Akbar. Erinayapman borku. Meni qo'ying. Erinayapman. O'zi qilolmaysiz, ha? Erinsiz, erinmasangiz qilolmaysiz. Nima? Ey. Hay. Hay hay, o'lan. Jon Tepada. bilan. Haliyam nimasi yo'q bolalar Vatan. bormi? Olinglar, mana temirli broni ham tashlab beraman sizlarga. Tashlang, tashlang. Bemalol tashladim. Men o'zingiz tiklab oling, bro. Mana. Oo, men sizga almas yegan edim, ha, esingizdanmi? Hozir shu almasga zor bo'lib turibman turib. Qaranglar, men Yo'q, nima yo'q. topganimni. Qaranglar, men shaxtada nima topganim. Nima topdingiz? Meni orqamdan ko'tarildi. Rahmat. Siz birinchi bo'lib turib men topgan edim. Esingizdanmi? Rustam? De. Похуй, qachon topgan bo'lsanglar ham. Tosh topish kerak, tosh kerak, tosh. Kimdir Ko'mir rosa ko'p bormi? narvon yasab qo'yibdi. Ko'mir. Endi Sakkizta bor, men lazurit bor, sakkizta, lazurit. sakkizta. Men. Menga soling pechka. Oltin kerak menga. Menga tosh kerak. Mana tosh. Hozir. O, rahmat. Men shaxtadan VIP holatda X-ray chiqyapman u. Ha, X-ray nomer oling. Xo'p, X-ray. sizlar bu X-rayni qayerdan yuklab olsanglar bo'ladi? Xullas, bu X-ray Degan saytdan yuklab olasiz. Aytmayman ekan, нахуй. X-ray qilgan borku, X-ray qilgan. Shuncha men Sizlar kirib chiqdim-da, X-ray. X-ray yuklash uchun Google'ga kirib X-ray deb yozsanglar chiqib kelavermaydi-da. Uni o'zini saytlari bor. Noto'g'risini yuklab qo'yishingiz mumkin. To'ppa to'g'ri, ana biladi-da, ko'p yuklagan. Do'stlar, bu cheatimiz 100% best one. Shuncha gap prostani. Ba'zilar sendan oldin yuklab o'larmiz. Sendan oldin yuklab Kim? o'larmiz. Yuh, mana X-ray. Qilyapti. Bilmadim. Men Kim X-ray borku. Cho'choni. Kiysa olaman borku. Qo'l. Bular hozir o'zi bilan o'zi urushib ketadi. O'zi ishlatgan X-ray uchun. Ne X-ray ishlatding deb boshlaydi. O'zinikini kesib yuboradi. Ya. Vannaga kirsa mana gaplashadi. Kimda X-ray bo'lsa, tez o'chirsin nahvon. Kimni darajasi necha bo'ldi? O'yin. Uyalmay aytdi. X-ray. Bular 20 dan oshib ketdi meniki. Xo'p, do'stlar, nima desam bo'ladi? Bu X-rayda 100% ishonchli. Men o'zim mana 5 yildan beri ishlatib kelaman. Artcraft serverda hali hech kim ban bermagan. Artini o'zi ham Artcraftni bilmagan. Lekin Artcraft ochilganiga lekin nima desam bo'ladi? Hali 5 yil bo'lgani yo'q, lekin men Lekin boshqa buni serverda uddaladim. ishlatganman. Ha. Xo'p, O'zi Minecraft o'yinini boshlaganimga uncha ko'p bo'lmadi. Ну, lekin yaxshi harakatlar bor, mana kuchaydik. Voy bro, Xom go'sht. Uncha qolib ketuvdi-da, ovoring. Bronyalar qilib yuborasiz. Video Bo'ldi, уже olgan men payt- o'ynayim kelmayapti. Video olgan payt o'zimga kerak, voy, nima beraman. Ay. Lekin skinni shunday oldimda. Dak, Mana bunaqa bedarsizmi? maskachalar bor. Давай, BDV. Nay, xayrlashib qo'yaylik. Hozir torting, torting, torting. Hozir mana bu yerda pushti Cho'tki qo'yib. xayrlashib beraman. Yo'q, do'stlar, mana nima? Do'stlar, Давай. video avvalida sizlarga aytib o'taman. Bu yerda qatnashgan barcha bolalarning kanallarini ссылка si описание da bo'ladi. Video chiqmagan bolalarniki Ha, ham bo'ladi. o'tib, Kristalnikiga даже bosmasanglar ham menikiga bosib qo'yish обязательно shart. Birinchilarnikiga bosasizlar, keyin Kristalnikiga anaqa bosasizlar. Опа, Spider-Man нахуй. Просто water dropdan zavqlanish kerak. O'z zavqlanuvchi suvda chiqib ketdim. Jannatga tushmoqchimisiz? Donat qiling. Aslam strimini kim ko'rdi? Ha? Ha. Ha. Aslan Ha. boy Jannatga. deganlarni Odamlar Jannatga. menga bu Jannatga. qanaqa Ha, tushmaydi. bu pul menga tushmaydi. Yetimxona va xullas yetimlarga tushadi bu pul. Mana videoni boshida sizlarga pulimni ko'rsatganman. Mana hozir ham shuncha turibdi. Jannatga tushmoqchimisiz? Ehson qiling deydi. Ikkinchi kartaga tushadi. Bo'pti, endi Bedvarsga o'tamiz. Faqat keyingi safar xohlasanglar videoni Bedvarsda olamiz. Uni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Hamma kelsin. Bitta xayrlashib olay. Bitirib orzu qilyapman. Давай. Keling, keling, keling. Man Orzuyim kratim bor edi. ko'kka bo'y bo'lmasa bo'lmayapti. 35 yil oldin shaxtaga ketgan qirol nihoyat qaytib keldi. Tosh bilan qaytdi debdi. Kimdi menga qilsa? Mana, to'xtang, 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 to'xtang. Mana, do'stlar, bitta xayrlashib bering, bitta xayrlashib bering. Kanalingizga obuna bosinglar. Yo'q, bolalar, xullas hammaga.